Audio Jungle. Belgilangan vakillardan tashqari qo'shimcha keyingi bosqich niyatimiz ham bor. Qana 17 bolani armiyaga o'qitdi. Tillash qobiliyatini yanada oshirib, juda ham qiziqishini oshirmoqda. Xarajatlar 500 300 million xarajat qilganmiz. Hammasi bolajonlar uchun. Butunjahon tozalik kuni. Bu insoniyat o'zi yashab turgan hududda tozalikni o'rnatish g'oyasini ifoda etadi. Ushbu g'oya dastavval 2008-yil Estoniyada vujudga kelib, 50 ming ko'ngillilar mamlakatni chiqindilardan xoli etish uchun birlashdilar. Bugungi kunga kelib mazkur kun ko'ngillilarning bir kun davomida 180 dan ortiq mamlakatni bir maqsad sari birlashtiruvchi yirik ijtimoiy harakati foydasini topgan jarayonga aylandi. Ushbu sanaga bag'ishlangan tadbirlar O'zbekistonda ilk bor 2019-yilda o'tkazilgan. Paxtaosh tumanida ham so'nggi 2 yildan buyon bu kun o'zgacha ruhda qarshi olinmoqda. Joriy yilda ham Ziyoddin shaharchasida erta tongdan bu kun o'zgacha shukuh bilan kutib olindi. Unda tuman tashkilotlari, jumladan tuman hokimligi, toza hudud, davlat unitar korxonasi, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish tuman bo'limi inspektor va xodimlari, tuman obodonlashtirish hamda yana bir qator turli xususiy tashkilot xodimlari ushbu kunga bag'ishlangan tadbirda faol qatnashdilar. Bundan tashqari Zarafshon hamda Samarqandskiy Vestnik gazetalari bosh muharriri senator Farmon Toshev, tuman hokimi Muzaffar Hamdanovlar ham unda qatnashib, tozaligimiz va obodligimiz yo'lida o'zining benazir hissasini qo'shib kelayotgan barcha ishchi xodimlarni tabriklab o'tishdi. Bayramlarni tashkillashtirgani uchun hokimimizga katta rahmat. 32-57 OV raqamli haydovchisi Nurimov Qilich, ishchisi Hasanov Rashidlar, toza hudud ishchilari chin yurakdan ishlashdi. Shularga o'zimizni nomimizdan, shaxsan o'zimni nomimdan tashakkur bildiraman boshliqlariga, o'zlariga. Mana bugun 17 sentyabr tumanimizda tozalik va ozodalik umumjahon kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbir davom etmoqda. Har bir mahallada mana shu tadbir ko'taringi ruhda o'tkazilmoqda. Mana bizning O'zbekiston ekologik partiyamiz ham mana shu tadbirda faol ishtirok etib, faollarimiz, har bir mahalladagi jamoatchi nazoratchilarimiz mana shu tadbirga yaxshi tayyorgarlik ko'rilgan. Maqsadimiz ko'chalarimiz ozoda va toza bo'lsin va har bir mahalla toza hudud, nominali mahalla, tozalik va sanitariya holati bo'yicha nominali mahalla bo'lishini uchun harakat qilmoqdamiz. Istiqlol ko'chasidagi yakuniy bayram konserti atrofida yoshlar bog'i old qismida o'rnatilgan sahnada tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan bayramona qo'shiqlar tortiq qilindi. Bundan tashqari bayram munosabati bilan bir qator tashkilotlarning xodimlari tuman hokimligi tomonidan taqdirlandi. Aslini olganda tozalikni ta'minlash har birimizning fuqarolik burchimizdir. Shunday ekan bu kabi amallar nafaqat yilning aynan bir kunida emas, balki har kuni bajarilishi kerak. Tozalik uchun qaysidir bir kunni belgilash yoki uni nishonlash emas, har nafasimiz, har qadamimizda tozalikka e'tibor qaratishimiz lozim. Shundagina biz yashayotgan sayyorada tozalik, ozodalik va pokizalik hukm suradi. Biz ham fursatdan foydalanib, ushbu kun munosabati bilan tumanimizda faoliyat ko'rsatayotgan, tozaligimizga o'zining beminnat hissasini qo'shib kelayotgan barcha xodimlarni tabriklab qolamiz. Jamolbek Salomov, Paxtachi Media uchun tayyorlandi.